Ye, bitiruv kechasiga pensiyaga chiqqan ma'lumlar ham aytilganmidi? Lenta tag'ib olganiga o'ylaymi bu mo'maychalarni? Voy, obi! Nozi, sinfdoshlarimiz kelib. Ye, onasini emsin. Shular sinfdoshlarimmi? 20 yilda beti bilan urishib qolibdi-ku bular. E, men ketdim. Obi! Nargiz. Nargiz, mana ro'molcha kimniki? Meniki. Ro'molcha seniki, sen esa meniki. Tura qol. E, mana protez kimniki? Protez meniki, menisi seniki. E, xudo saqlasin, e. Nargiz, Saodat, Nozi, onaxon, yaxshimisiz? Voy, men sinfdoshing Gulbahorman. Voy, qizlar, kimda nechta nevara bo'ldi? Jinni kimga gapiryapti? Bu yerda qiz bola yo'q-ku. Menda 5 ta. Menda 3 ta nevara bo'ldi. Ya, hamma birinchi bolali bo'lishdan boshlasa, sizlar birinchi nevarali bo'lishdan boshlaganmisizlar? Nima undaysizlar sizlar? Boshidan erim telegramlarim ulab, telefonlarim tekshirib yurardi. Hozir ishi ham yo'q. Ha, men ahmoq, даже eriga ham qiziq qolmagan kampirchalarga chiroyli ko'rinadi. 400 mingga ipodromda yangi kostyum biriga olib bor. Partalar, doskalar, hamma narsa o'sha, hech narsa o'zgarmagan. Даже partalar o'zgarmagan. 20 yil ichida qanday bitib qarib ketdilar? Ketdik, ozgina o'ynaylik-da, chalg'aymiz. Sinfdoshlar 20 yilda bir maktabda yig'ilib qolibmiz. Obid, bitta sho'x qo'shiq o'ynaylik. Copia, copia, copia aí da gente. Copia, copia, mas estamos sempre à frente. Copia, copia. O'chir, bizlar bunday qo'shiq o'ynolmaymiz. Bolam, o'zimiznikini qo'y. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroch. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar. E, onalar operatsiyasi qilardi-ku bular. Tushunmadim, DJ. Biliyor musun, ben Toshkentliyim. Sokakta bugün ben şaştım. Voy boshim. Voy belim. Voy boshim. Qizlar, uzr, kechga qoldim. Endi mana maktab qorovuli amakichaga nima bor ekan bu yerda? E, jo'ra, men sinfdoshingman-ku. Yani nima bo'lasizlar? Olgan kreditlar foizini yoshliklaring bilan to'layapsizlarmi? 40 ga kirmay boboy bo'lib qolsan-ku. Obi, nima yangiliklar? Yangilik, Iskandar Buildingsda endi xonadonlarni onlayn sotuv yo'lga qo'yildi. Endi dunyoni istalgan joyidan turib bemalol xonadon xarid qilishing mumkin. O'zingda nima gaplar? Uchta nevaradan keyin yettinchisiga homiladorman. Ey, hechgina bir bekor o'tirmaysizlar, ey. Endi bizda plan borda. Erta bahor bitta, yangi yil tagi bitta. Ey, o'l. Ye, ustoz kelyapti. Assalomu alaykum. Voy, bu ustoz emas, sen ketidan sevaman deb yurganing. Biz sinfdagi Dila-ku. Diliya? Привет, обидчик.